Assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun Oppo kompaniyasining Reno 8 ta smartfonini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, ochamiz. Ehtiyotkorlik bilan. Xo'p. Har doimgidek ichida, demak, bu yerda foydalanish qo'llanmasi, xavfsizlik qoidalari, ya'ni kim kafolat taloni ham shuning ichida bo'ladi. SIM kartalarni solish uchun o'zini qo'shimcha buyum jihozi mavjud, hamda bu qutisi chetga olib qo'yamiz. Ana endi smartfonni o'zi. Xo'p. Mana ko'rib turganingizdek, oh, ajoyib olovrang smartfon. Hamda madide dizayni ham o'ta bir nazokat bilan, noziklik bilan ishlangan, o'ta bir nima deydi? Takrorlanmas dizayn deyishimiz mumkin. Ajoyib bir charmdan qilingan dizayni. Hamda bu yerda quvvatlagich hamda uning kabeli mavjud bo'ladi. Demak, komplektida ko'rib turganingizdek quvvatlagich, Type-C kabeli hamda foydalanish bo'yicha yo'riqnoma kafolat taloni korobkada bo'ladi. Hamda albatta smartfonning o'zi joylashgan. Demak, smartfonni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu smartfonimizning tezkor xotirasi, ya'ni operativ xotirasi 8 GB hamda doimiy xotirasi 128 GB ni tashkil qiladi. Smartfonimizning ekrani, demak, 6.43 dyum. Bu foydalanish uchun juda ham qulay o'lcham hisoblanadi. Ushbu smartfonimiz kamerasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, demak, asosiy kamerasi 100 megapiksel bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari bu yerda ikkita kamera bor, qo'shimcha kameralar. Birinchisi, demak, mikrolinza hamda ikkinchisi chuqurlik kameralari bo'lib, ushbu kameralarning har ikkalasi ham 2 megapikseldan. Selfie kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, selfie kamerasi 32 megapiksel bo'lib, bu sizga yorqin selfilarni yaratishda yordam beradi. Oppo Reno 8 ta smartfonining akkumulyator sig'imi 5000 mAh soat bo'lib, bu sizga uzoq vaqt davomida xizmat qilish imkoniyatini beradi. Demak, ushbu smartfonda bundan tashqari atpichatka pantsifi, ya'ni barmoq izi skanerlash hamda yuzni skanerlash funksiyalari mavjud. Orqa qoplamasi, smartfonning orqa qoplamasi sun'iy charmdan ishlangan bo'lib, bu nima deydi? Qo'lingizga juda ham moslashadigan dizaynda ishlab chiqilgan. Ushbu smartfonni xarid qilishga qiziqqanlar bo'lsa, albatta ishonch do'konlar tarmog'ining filiallariga keling va do'konlarimizda ushbu smartfonning olovrang hamda qora rangdagi turlari sotuvda mavjud. Bemalol bularni siz muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Sizni do'konlarimizda kutib qolamiz. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.